Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Meni endigina YouTube kanali orqali kuzatib turgan bo'lsanglar, men eski video kassetalarni shunaqa ko'rib turgan bo'lsanglar, video kassetalarda raqamlashtirib fleshkaga, ya'ni shunaqa original fleshkalarga yozib berish bilan shug'ullanaman. Men uzoq vaqtdan beri Instagram orqali ish yuritib kelaman. Qilgan ishlarimni jamiki yozgan kassetalar hammasini Instagram saytimga joylab kelyapman. Instagram adresini ekran ostiga qo'yib qo'yaman. Bemalol Instagram kanalimga ham kirib ko'rsanglar bo'ladi. Instagram orqali ko'plab viloyat tumanlardan, O'zbekistonning barcha hududlaridan ko'pchilik vatandoshlarimizni video kassetalarni chiroyli qilib fleshkalarga tushirib berdik. Video kassetalarda qaysi yildagisini farqi yo'q. Biz 90-yildan boshlab shu 2010-yilgacha videochilar shunaqa eskali bilsanglar, katta kameralarda Panasonic shunaqa video kassetalarga yozib kelgan. To'y marosimlari, tug'ilgan kun, turli xil marosimlar shunaqa video kassetalarga zapis bo'lgan. Hozirgi vaqtga kelib bu video kassetalarni ko'rishda imkoniyat qolmadi ko'pchilikda, chunki video magnitofonlar yo'q bo'lib ketdi, bo'lsa ham yaroqsiz ahvolga kelib qolgan. Biz bularni raqamlashtirib shunaqa original fleshkalarga yozib berish bilan shug'ullanamiz. Fleshkaga yozib beramiz Full HD formatda. Hozirgi zamonaviy televizorlarda ekraniga to'liq tushadigan qilib beramiz. Bemalol 20 yillik, 30 yillik bo'lgan videolarda fleshkaga yozib beramiz. Bemalol televizorda maza qilib, o'tmishdagi shirin xotiralarni eslab ko'rsanglar bo'ladi. Men sizlar ko'rib turgan YouTube kanalni endigina ochdim. Endi Instagram orqali va YouTube kanal orqali ham ish yuritmoqchiman. Shunaqa video kassetalar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqarasizlar. Xudo xolasa sifatli qilib, bijillagan yomon joylari bo'lsa tuzatib, даже Instagram kanaliga joylab qo'yganman ko'p ishlarimda. Sinib ketgan video kassetalar bo'ladi. Sizlarga ko'rsatsam, mana bir akamiz kelgan, shunaqa holatda ham kassetalar keladi. Korpusi pachoq bo'lib ketgan, shu lentasi qolgan. Umuman shunaqa ahvoldagi video kassetalar bo'lsa ham biz korpuslarni o'nglab, remont qilib, chiroyli qilib fleshkaga, original fleshkalarga tushirib beramiz. Ko'pchilikda savol bo'lishi mumkin, siz Andijondan bo'lsangiz, sizga qanday yetkazib bersak bo'ladi, taksidanmi deb. Yo'q, taksidan emas. Hozirgi vaqtga kelib juda ham qulay imkoniyatlar bo'lib qolgan. Biz BTS pochta orqali yetkazib beramiz va qabul qilamiz. Siz qaysi viloyatdan, tumandan bo'lishingizdan farqi yo'q. Bizga telefon qilasiz, sizga eng yaqin joydagi BTS pochta adresini beramiz. Zamonaviy tezkor pochta. Pochta hech qachon yo'qolib qolmaydi. Mana shunaqa bo'lib keladi. Mana tezkor pochta, mana ko'rib turgan bo'lsanglar, BTS logotipida tezkor pochta. Bizga buni Namangan viloyati Kosonsoy tumanidan bir akamiz jo'natib berdi. Ichida 9 ta video kasseta bor. Shunaqa video kassetalar. Xudo xolasa buni ham chiroyli qilib fleshkalarga yozib, yana Namanganga o'ziga yaqin joydagi shu BTS pochtaga jo'natib beramiz. Siz Navoiydan bo'lasizmi, Samarqand, Toshkent shahri farqi yo'q. Qaysi joydan bo'lsangiz ham o'zingizga yaqin joydagi BTS pochta adresini beramiz. Chiqib shunday topshirib qo'yasiz. Sizni video kassetalaringizni chiroyli qilib, o'zlari upakovka qilib, yumshoq salafanlarga solib, shikast yetmasdan bizga yetib keladi va shu holatda sizga jo'natib berishadi. O'zlari yana ashirdan kirib olsangiz bo'ladi. Sizga pochtaga borgandan keyin o'zlari telefon qiladi, sizga jo'natma keldi deb bemalol olib ketsangiz bo'ladi. Yana qaytaraman, men Andijon viloyati Paxtaobod tumanidanman, lekin bizning ishimiz butun O'zbekiston bo'ylab amal qiladi. Даже biz Qirg'izistondan, Qozog'istondan, Tojikistondan ham telefonlar bo'lgan, qilib berdik ko'pchilikni ishini. Hozirgi paytda qulay bo'lib qolgan. Bu даже O'zbekistonning ichida ekan, pochta hozir dunyo bo'ylab ishlaydi. Ko'pchilik menga telefon qiladi, qayerdansiz deydi. Andijondanman desam, men Qo'qondan edim, Farg'onadan yo Namangandan. Farqi yo'q. Qaysi viloyatdan bo'lsanglar ham BTS pochta orqali qabul qilamiz va yetkazib beramiz. Hammaning uyida shunaqa video kassetalar bor. Hozirgi paytda agar ko'ra olmayotgan bo'lsanglar, 90-yil bo'ladimi, 91mi, 92mi farqi yo'q. Qaysi yildagisidan bo'lishidan qat'iy nazar biz video kassetalarni agar lentalari yopishib qolgan bo'lsa, o'nglab, changini tozalab, imkon darajada sifatli qilib, HD formatda, 1080 formatda chiroyli qilib tushirib beramiz. Bemalol ashi eski zamondagi shirin xotiralarni eslab mazza qilib ko'rsanglar bo'ladi.
Endigina shu YouTube kanal orqali ish yuritib kelyapman. Agar to'liq ma'lumot kerak bo'lsa, qilgan ishlarimni ko'rmoqchi bo'lsanglar, shunaqa pochtalarni oldi berdi ko'chirgan videolarim barchasini shu Instagramga kirsanglar, Instagramga joylab kelyapman. Instagramda 30 mingdan oshiq obunachim bor. Uzoq vaqtdan beri ish yuritib kelyapman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bemalol telefon qila olinglar. Xudo xolasa sifatli qilib shunaqa video kasetalardagi ma'lumotlarni fleshkaga yozib o'zingizlarga yana jo'natib beramiz.